Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes super étudiants, comment ça va? Ça roule, ça gaze? Qu'est-ce qui vient de passer avec vous? Alors, pour parler de quelque événement récent, dans la langue française, on utilise le temps passé immédiat. Assalomu alaykum fransuz tili ixlosmandlari. Bugun biz 56-darsimizni boshlaymiz. Hozir esa men sizlardan bir narsani so'ramoqchiman. Yaqin o'tmishda sizlar bilan nima voqealar sodir berdi? U haqida fransuz tilida qanaqa qilib gapirishni bilasizmi? Aynan shuni biz bugun o'rganamiz. Ya'ni passé immédiat zamonini. Passé degani bu o'tgan, o'tmish va immédiat degani yaqindagina degan ma'noni beradi. Hozirgina qanchadir vaqt oldin, ya'ni juda ham kam miqdor vaqt oldin bo'lgan voqealarni gapirib berish uchun. Albatta, bu zamonni biz fransuz tilida faqatgina og'zaki nutqda ishlatamiz yoki masalan maillarda ham ishlatishimiz mumkin. Faqatgina do'stlarimiz bilan, ya'ni bu do'stona, familiye stilida ishlatiladigan zamon. Qanaqa qilib yasalarkan? Hozir biz sizlar bilan bilib olamiz. Birinchi bo'lib, albatta, uni ma'nosini o'rganib olamiz. Bu qanaqa ekan? Le passé immédiat exprime action passée qui a eu lieu tout récemment. Ko'rasizlarmi? Tout récemment. Ya'ni yaqindagina. Mana bitta misol. Michel doit être là, je viens de le rencontrer. Michel o'sha yerda bo'lish kerak. Men uni hozirgina ko'rdim. Rencontrer ya'ni men uni hozirgina uchratdim, ko'rdim degan ma'noda. Unaqa ko'p vaqt o'tmadi, ya'ni hali ham o'sha yerda. D'accord. Quelle est la formation de ce temps? Le passé immédiat se forme avec le présent du verbe venir plus de, ça veut dire cette préposition de, et plus l'infinitif du verbe principal. Par exemple, je viens de lui téléphoner. Ou bien nous venons de nous voir. Yani yasalishi qanaqa ekan? Judayam qulay. Siz venir fe'lini hozirgi zamon, ya'ni présent zamonida, présent de l'indikatif zamonida olasiz, tuslaysiz, ya'ni sizga kerakli bo'lgan shaxsga qo'yasiz. Undan keyin de predlogini ishlatamiz, ya'ni prepositionini va sizga kerakli bo'lgan fe'lni infinitivi, ya'ni bo'lishsiz shaklini. Mana misolda je viens de téléphoner. Men hozirgina telefon qildim. Lui degani unga, esinglarda bor. Je viens de lui téléphoner. Men hozirgina unga telefon qildim. Nous venons de nous voir. Biz hozirgina uchrashdik. Hozirgina ko'rishdik degan ma'noda. D'accord. Si on rappelle le verbe venir, oui, on a déjà appris, mais quand même, maintenant, on va faire une petite révision. Alors, car c'est un verbe de troisième groupe, bien sûr, que la conjugaison, pas trop simple, mais quand même, ça mérite d'apprendre, oui, parce que c'est tout le temps qui va former grâce à ce verbe. Voilà, comment elle se forme? Venir devient je viens, tu viens, il vient, elle vient. Nous venons, vous venez, ils viennent, elles viennent. Ya'ni birinchi bo'lib albatta biz venir fe'lini, ya'ni 3-guruh fe'li, kelmoq ma'nosida keladigan fe'lni biz hozir tuslanishini yodimizga solamiz. Esingizda bor, buni biz o'rgangan edik. Hozir demak biz bu shakllarni juda ham yaxshi yodlab olishimiz kerak. Keyin esa esingizda bor, de predlogi va bizga kerakli infinitivni qo'yishamiz. Mana sizlarga bitta misol. Masalan, parler, gaplashmoq fe'li, to'g'rimi? Gapirmoq, gaplashmoq fe'li. Masalan, je, ya'ni men o'zim haqida aytmoqchiman. Je viens de parler. Men hozirgina gapirib berdim, gaplashdim. Ko'rasizlarmi? Men aynan venir fe'lini birinchi shaxs birligini oldim. Shuning uchun je viens de parler. Masalan, sen gaplashding demoqchi bo'lsam, unda tu viens de parler deymiz. U hozirgina gaplashdi desak, il vient de parler. U qiz bola haqida gap ketsa, unda biz nima deyotganmiz? To'g'ri, elle vient de parler. Endi biz hozirgina masalan gaplashdik. Masalan, biz hozirgina fransuz tilida gaplashdik desak, nima deyotganmiz? Nous venons de parler français.
Siz hozirgina italyancha gaplashdingiz desakchi, unda vous venez de parler italien. Ular hozirgina o'zbekcha gaplashdi. Ils viennent de parler uzbek. Va ular hozirgina inglizcha gaplashdi. Elle vient de parler anglais. Mana ko'rganingizdek, bu zamonni yasash juda ham qulay. Mana sizlarga yana bitta demak tomoni bor. E'tibor bilan qaranglar. Le pronom complément se place devant l'infinitif. Ya'ni bizada to'ldiruvchini vazifasida keluvchi olmoshlar, masalan le yoki lui, bilasizlar, masalan le bu qanaqa to'ldiruvchi? Bu vositasiz to'ldiruvchi. Lui bu vositali. Shuning uchun bular har doim bizga aynan ma'no beruvchi fe'lni oldidan joylashar ekan. Mana masalan, je viens de le lui dire. Dire beti asosiy fe'l, shuning uchun u infinitiv shaklida ishlatilyapti, lekin biz pronom komplementlarni undan oldin qo'yishimiz kerak. Mana je viens de le lui dire. Men hozirgina buni unga aytdim. Tu viens de la faire. Sen hozirgina buni qilding. D'accord. Voilà quelques exemples. Endi bir nechta misolga e'tibor beraylik. Ce roman sera en deux parties. La première vient de paraître. Demak, bu roman ikkita qismdan iborat bo'ladi. Birinchi qismi yaqindagina demak nashrdan chiqqan. Vient de paraître. Le réveil vient de sonner 7 heures. Demak, soat yaqindagina 7 chaldi. Je la connais bien, cette ville, je viens encore d'y faire un assez long séjour. Men uni yaxshi bilaman, taniyman bu shaharni. Men yaqindagina u yerda juda ham uzoq vaqt mobaynida yashab qaytdim. D'accord. Comme toujours, oui, dans tous les temps, il y a aussi la forme négative. Oui. Comment on peut former la forme négative dans le passé immédiat? Endi esa biz inkor shaklini yasashni o'rganamiz. U unchalik murakkab emas. Ko'rganingizdek, odatdagidek, bizda fransuz tilida inkor shakli ikkita qismchadan iborat, ya'ni ne va pas qismi, va ular har doim ikkita fe'lni ikkita tomonida joylashadi. Masalan, je viens de parler, men hozirgina gaplashdim. Shuni inkor shaklini ishlatsak, unda je ne viens pas de parler. Tu ne viens pas de parler. Il ne vient pas de parler. Elle ne vient pas de parler. Endi nous shakliga o'tsak, nous ne venons pas de parler. Vous ne venez pas de parler. Il ne vient pas de parler. Elle ne vient pas de parler. Albatta, bu zamonda inkor shakli juda ham kamdan kam ishlatiladi, lekin baribir ham agar sizga kerak bo'lsa, buni albatta yasashni bilishingiz kerak. Mana xuddi biz birinchi demak misol qilib bergan gaplarimizni biz inkor shakliga qo'ydik. Masalan, ce roman sera en deux parties. La première ne vient pas de paraître. Le réveil ne vient pas de sonner 7 heures. Je la connais bien, cette ville. Je ne viens pas encore d'y faire un assez long séjour. D'accord. Men endi esa sizlarga mashq tayyorlab o'rganman. Hozir ularni birma-bir qarab chiqamiz. Albatta uyda demak bu videoni to'xtatib qo'yib, daftaringizga ko'chirib va qovus orasida, qovus ichida berilgan fe'llarni siz passé immédiat shakliga qo'yib chiqishingiz kerak. Oui, il faut maintenant observer cet exercice, puis il faut le recopier et mettre le verbe entre parenthèses au passé immédiat. Masalan, birinchisi, je obtenir ce poste. Esimizda bor, je uchun shakli qanaqa edi? To'g'ri, je viens de bo'ladi, keyin obtenir fe'lini ishlatamiz. Je viens d'obtenir ce poste. Qolgan gaplarni ham xuddi shunaqa qilib chiqing. Men sizlarga ularni hozir birma-bir o'qib beraman. Il me faire cette proposition. Tu dire le contraire. Nous se baigner. Il nous
apprendre son arrivée. Ce journal, être, fondé. Vous me posez la même question. Ces arbres, être plantés. Son livre, être édité. Albatta agar qanaqadir so'zlarni bilmasangiz, lug'atdan foydalanish esingizdan chiqmasin va o'zingizga maxsus lug'atcha qilib, yangi so'zlarni muntazam yozib va o'rganib keting. Alors, maintenant, si vous rappelez, il n'y a pas longtemps, oui, on a appris aussi un temps qui s'appelait futur proche. Et voilà, maintenant, je vous propose de réfléchir un peu sur les phrases et me dire qu'est-ce qu'il faut utiliser ici. Est-ce que c'est futur proche ou passé récent? Endi esa biz oldin o'rgangan futur proche zamonni yodimizga solaylik. Futur proche esingizda bormi? Yaqinda qilaman, ya'ni tez muhlatda degan ma'noni berardi. Passé récent esa yaqinda bajardim, ya'ni o'tgan zamon. Endi hozir keyingi gaplarda siz aynan qaysi zamonni ishlatishni o'ylab ko'ring. Avvalo, qizim yaqinda turmushga chiqadi. Qaysi zamon bu? Albatta bu kelgusi zamon. Shuning uchun biz nima ishlatamiz? Futur immédiat yoki futur récent. D'accord. Keyingi gapimizni yozib oling. Biz hozirgina mazali tort tayyorladik. Uchinchi gapimiz, siz katta xatoga yo'l qo'yasiz. To'rtinchi gap, u bugun kechqurun qaytib keladi. Beshinchi gapimiz, u hozirgina qiz do'stiga xabar yubordi. Oltinchi gapimiz, uy vazifasini bajarasizmi? Kelgusida. Yettinchi gapimiz, ular sayr qilishmoqchi. Ya'ni niyati bor qilishga. Va yana oxirgi gapimiz bu film endigina boshlandi. Demak, hozir bu gaplarni ko'chirib va lug'atda qidirib ko'ring. Shu joyda videoni to'xtatib, ko'chirib qidirib ko'ring. Keyin yana qayta bu videoni yoqing. Demak, bu mashqimizni ikkinchi qismiga o'tamiz. Mana biz sizlarga demak, bu gaplarni tarjimasini qildik fransuz tilida. Faqatgina siz qaysi zamon qo'yishni o'ylashingiz kerak. Esingizda bor birinchi gapi, meni qizim yaqinda turmushga chiqadi. Ma fille se marie. Ikkinchi gapimiz, nous. Bu yerga siz yo, passé immédiat yoki futur immédiat zamonni qo'yishingiz kerak. Préparer un délicieux gâteau. Troisième, tu. Commettre une grave erreur. Quatrième, elle. Rentrer tard ce soir. Cinquième, il. Envoyer un message à sa petite amie. Sixième, vous. Faire vos devoirs. Septième, il. Faire un pique-nique. Huitième, le film. Commencer. Men o'ylaymanki, siz bundan oldingi topshiriqni bajardingiz va o'zingiz mustaqil o'zbek tilidan gaplarni tarjima qilishga urindingiz. Hozir esa biz taklif qilgan tarjima bilan solishtirib ko'ring. Hammasi to'g'ri chiqdimi? Noto'g'ri bo'lsa, nima uchun? Qaysi qismlarida? Endi esa yaxshilab o'ylab ko'rib, yoki ale fe'lini yoki venir fe'lini tegishli gaplarga qo'yib chiqing. Shuning uchun hozir bu videoni yana to'xtatib turib, bu mashqni bajaring. Keyin esa ko'rishni davom ettiring. Va nihoyat biz bu mashqni 3-qismiga o'tamiz. Bu yerda siz tekshirishingiz uchun xuddi shu gaplarni biz fransuz tilida va tegishli zamonda tuslab chiqdik. Masalan, qaranglar. Ma fille va se marier. Yaqinda turmush quradi, to'g'rimi? Shuning uchun bu yerda qaysi zamon ishladik? Futur immédiat. Siz ham shunday qilgansiz deb o'ylayman.
Ikkinchi gapimiz esa nous venons de préparer bo'ldi. Uchinchi gapimiz tu vas commettre. To'rtinchisi elle va rentrer. Beshinchisi il vient d'envoyer. Oltinchisi vous allez faire. Yettinchisi ils vont faire. Va sakkizinchi le film vient de commencer. Sizlarda ham xuddi shunaqa javoblar chiqdimi? Tekshirib ko'ring va albatta izohlarda yozib keting. Agar bu javoblar unaqa chiqmagan bo'lsa, demak futur immédiat mavzusini yana qaytab ko'ring va bugungi mavzuimizni ham bir marta yana o'rganib chiqing. D'accord. Endi esa sizlarga uyga yana topshiriq. Ya'ni xuddi shunaqa shaklda qilib chiqishingiz kerak bo'ladi. Birinchi gapimiz bu Helen bolalarni kutmoqda. U hozirgina ularning sevimli taomlaridan bir nechtasini pishirgan edi. Ikkinchi gapimiz hozir tushlik. Poyezd 1 soatdan keyin jo'naydi. Uchinchi bu do'kon mahsulotlar to'la. U endigina ochildi. To'rtinchi gapimiz biz biroz charchadik. Biz endigina uzoq sayr qildik. Keyingi gapimiz men ular bilan gaplashdim. Uchrashuvda qatnashishga va'da berishdi. Ya'ni berishdi, to'g'rimi? Oltinchi gapimiz siz hozirgina Andre Marvanning novellasini o'qidingiz. Sizning taassurotingiz qanday? Yettinchi gapimiz portretingizni 2 kunga tugataman, keyin hammaga ko'rsataman. Ya'ni portretingizni 2 kunda tugataman deyapti, to'g'rimi? Hali bo'lmagan harakat, to'g'rimi? Va oxirgi topshirig'imiz bu endi biz ushbu parchani o'qiymiz va keyin bu haqida gaplashamiz. Demak, bu gaplarni albatta yo futur immédiat yoki passé immédiat zamonida yoki passé proche degan nomi ham bor uni. Ya'ni aynan shu ikkita zamonni fransuz tilida bir nechta nomi bor. Aynan shularga demak ma'no bo'yicha o'ylab ko'rib qo'yib chiqing. Hozir esa men sizlarga au revoir deb qolaman va keyingi darsda ko'rishguncha madam Gulfiya.